بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم دم مرحمة خلد أستعيذ بالله الله شن دا كي سزلرنا قوات أطاقلد كچ قوات تنكين ين زيفليك قرلقن oyatda uchta holat zikr qilinyapti ojizlik kuch quvvat so'ng yana ojizlik inson chaqaloqligida haqiqatda zaif bo'ladi ota onasini xizmatiga parvarishiga muhtoj bo'ladi katta bo'lgani sari u kuch quvvatga to'ladi oyatda aytilgan kuch quvvat deyilgan davr bu insonni yoshlik davri ana undan keyingi nochorlik bu keksalik qarilik davri bo'ladi demak insonni eng go'zal davri eng umrining bahori bu yoshlik hisoblanadi inson yoshligida ancha muncha ishlarga toqati bo'ladi ilmni mashaqqatiga yoki hunar o'rganishdagi qiyinchiliklarga inson sabr qiladi yoshlikda yaxshiliklarni qilishga insonni imkoniyati ko'p bo'ladi yoshlik bu ollohni bandaga bergan ne'mat ne'mat bo'lishi bilan birga bu katta bir mas'uliyat chunki payg'ambar alayhissalom aytadilar qiyomat kuni inson yoshligini qanday o'tkazganidan so'ralmaguncha bir qadam ham odimlamaydi demak yoshlik haqida robbimiz qiyomat kuni alohida so'raydi hazrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu hazrati umarga nasihat qilib aytganlarki ey umar ollohga qilinadigan kunduzi qilinadigan ishlar bor kechasi uni olloh qabul qilmaydi kechasi qilinadigan ishlar bor uni kunduzi qilsang olloh qabul qilmaydi bu nima degani bu har bir ishni o'zini vaqti bor degani yoshlikni qilinadigan yoshlik davridagi qilinadigan ishlar qarilikdan ko'ra ko'proq ilmga mehnatga ota onani roziligini olishga xayriyotlarni qilishga belgilangan asosiy vaqt bo'ladi inson qarigandan keyin ancha muncha narsalar qilolmaydi yoshlikda ota onasini xizmatini qilgan odam tabiiyki qariganda qilolmaydi chunki o'zini yoshi bir joyga borgandan keyin uni ota onasini hayot bo'lishi juda qiyin holat odatda yoz oylarida onalarimiz bankka yopishadi ya'ni bir dunyo bodring pomidorlarni olib kelib bankalarga qamashadi nimaga qishda yeymiz yozda uni g'amlab qo'ysak qishda keyin qiynalmasdan maza qilib yeymiz bolam bittasini olib chiq deydi olib chiqib ochib yeymiz xuddi shuningdek inson agar yoshligida bir narsaga erishib olsa ilm olsa yoki hunar o'rganib olsa qariganda qiynalmaydi agar xayriyotlarni ham ko'proq qilib olsa nafaqat qariganda balki qiyomatda ham qiynalmaydi yosh o'tib borgan sari a'zolar ham o'zini borligini bildirishni boshlaydi yurak har zamonda o'zini bir sezdirib qo'yadi oyoq charchaganligini bir izhor qilib qo'yadi qariganda imkoniyat albatta kam bo'ladi payg'ambar alayhissalom aytganlar ikkita ne'mat borki bandalar uni qadriga ko'p ham yetishmaydi undan g'aflatda bo'lishadi biri salomatlik ikkinchisi bo'sh vaqt bugun biz yoshlar salomatmizmi vaqtimiz bormi behuda o'tkazmaylik yoshlik bu yoshlikni gashtini surib yuradigan davr emas balki oxiratdagi xaltamizni savobga to'ldirib olishga berilgan imkoniyat salomatlik ham xuddi shunday bir kun shiftga qarab yotingda kasal bo'lib ilohim hech kim kasal bo'lmasin avvalo mobodo bir kun yoting shiftga qarab sog'lig'ingizni ikki oyoqlab yurganingiz qanday baxtligini his qilasiz xuddi shuningdek yoshlikni qanday ne'matligini qarganda bilamiz ilohim yoshlikni o'zidayoq qadriga yetaylik ammo qarilar bizdan ko'ra ko'proq qadrlaydi ba'zan yoshi ulug'lardan eshitib qolamiz aytadiki bolam g'ayrat boru kuch yo'q deydi tasavvur qiling bir narsaga zavqingiz bor shavqingiz bor ammo kuch yo'q ojizsiz qilolmaysiz o'sha paytda namozni o'tirib o'qiydigan bo'lib qolganingizda to'rt qadam tashlab charchab qoladigan vaqtingiz kelganda yoshlikni qadriga yetib qolasiz ilohim ana shu davrga bormasdan avval yoshligimizni qadrlaylik bu vaqtimizni ibodat ilm xayriyotlar bilan o'tkazaylik qiyomat kunida robbimiz bizdan yoshligingni nima bilan o'tkazding ey bandam deganda de, yorug' yuz bilan go'zal javob berishni robbimiz hammamizga nasib qilsin assalomu alaykum ورحمه الله وبركاته